Salom do'stlar, sizlar YouTube'dagi Uzbuhor kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2022 yilning 14-avgust sanasi. Bugungi videorolikimizda obunachilarimizdan kelgan texnikani ko'rsatib o'tamiz. Unda biz videorolikni boshladik. Videorolikimizdagi komplekt texnikamiz tezda sotiladi. Volvo Euro 3 Tigaj 2002 yil ishlab chiqarilgan, Pritsep 2016 yil ishlab chiqarilgan kontineravoz. Yurib turgan mashina. Holati yaxshi ishlab turibdi. Narxi komplekt ravishda 15 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer 90 bilan 326 07 17 telefon nomeriga telefon qilib, bu ekranda ko'rib turgan komplekt fora haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu texnikamiz Toshkent viloyatida. Marhamat.